Ular sening ayb nuqsonlaringda o'ziga to'n pichib kiyishga aldiraydi. Ular sening ojizliklaringni tutib olsa, bo'sh qo'yib etmasdan seni texim ojiz qilishga tirishadi. Ular sening hikoyalaringni sening o'rningda turib anglashni emas, o'zining qalami bilan yozishni xohlaydi. Ular sening bir yiqilishingni, hattoki yiqilganingda yo'lashni emas, ustingga chiqib bir marta bo'lsa-mu egiz ko'rinib olishni orzu qiladi. Afsus, to'limi afsus. Ular burun tog' aylansa, hozir bo'sug'a aylandiganligini. İnsanlarning boshqalarga yetkazgan tuhmat azorlarining o'z beshiga hassilab kelmay turib, bu dunyodan ayrilmaydiganligini bilmaydi. 抖音